Başla. Boşlar degen. Assalomu alaykum ustoz. Bugungi mavzuyimiz sotsiologik tasavvur va O'zbekistondagi ta'lim muammolari haqida deb nomladik. Xabaringiz bor, 2 kun 3 kun oldin xabaringiz bor, 2 kun 3 kun oldin viloyatlarimizning biridagi maktabda bir muammo kelib chiqdi va bu bo'yicha o'qituvchilar menga murojaat qildi. Ya'ni maktab direktorlarini ulardan 50 mingdan 100 mingdan yig'ishi, obuna masalalari, shu bilan birga aytaylik o'qituvchilarga dars soatlarini sotishi, maktab direktorlarini, mana shunga o'xshagan ko'p masalalar bo'yicha murojaat qildi va siz va man uni kanalga chiqarganimdan keyin o'zimni fikrlarim bilan, ya'ni murojaatni kanalga chiqarganimdan keyin siz menga tashlab berdingiz. Sababi sizga murojaat qilishibdi, ya'ni shogirdingizga ayting, bitta shunaqa bizni familiyamiz ham ketibdi. Aslida ular u muammoni ichidagi emasdi, ro'yxatda faqat familiyasi bor ekan. Siz ba'zi bir mulohazalarni gapirdingiz. Ustoz, mana shuni bir mavzu qilib siz bilan suhbatlashish shart oldik. Judayam yaxshi. Avvalambor mana shu Telegram kanalimizda mana Zoom'ga qo'shilyapti ba'zi bir do'stlarimiz, hamkasblarimiz. Mana shu kirayotgan ishlayotgan barchani vaqtlari uchun rahmat deyman. Sog' salomat bo'linglar. Endi man aslida judayam qobilli haligi ishlariga kritikal qarayman. Har doim haligi tahlil qilishga majbur qilaman. O'sha uchun ham ba'zi paytda ba'zi narsalarni aytib qolsam, uni sabablari bilan tushuntirib berishim kerak bo'ladi. Man o'sha yozgan narsalarini to'g'ri emasligini emas, bir tomonlama qaralganligini aytdim. Sababi dedim, biz jamiyatda bo'layotgan narsalarni tushunish uchun faqatgina bitta individual insonni faoliyatiga qaray olmaymiz. Agar biz shunaqa qiladigan bo'lsak, juda ko'p xato qilamiz, deb aytdim. Keyin mana savolga tutdilar. Mana aytdim, keling, yaxshisi bir kun mana shu sotsiologik tasavvur degan bir konsepsiya bor. O'sha konsepsiyani to'g'risida gapiramiz va keyin mana shu ta'lim sistemasidagi ba'zi bir muammolarni gaplashamiz, dedim. Mana bugun o'sha uchun yig'ildik. Endi manimcha, Qobil, agar xo'p desangiz, avvalambor mana shu sotsiologik tasavvur degan narsani nima uchun olib kelganim to'g'risida va bu konsepsiya nimaligini sizlarga ozgina ma'lumot bersam-da, keyin biz mana shu ta'lim sistemasidagi savollarga o'tsak, nima deysiz? Xo'p bo'ladi, roziman ustoz. Xo'p, sotsiologik tasavvur nima? Endi sotsiologik tasavvurni aniq o'zini Va'da degan kitobi bor, Wright Mills'ni Va'da degan kitob bor. Juda ko'pchilik biladi, 1958 yilda nashrdan chiqqan. Ko'pchilik so'raydiki, nima uchun bu kitobni o'zi Va'da deydi? O'sha Promise degan kitobi bor. Nima uchun Va'da deydi? O'qiganda o'shani Va'da nimaligini yaxshi tushunib ololmaydiganlar juda yam ko'p bo'ladi. Va'da nima? Demak, man kitobni o'zidan ozgina bir yozib oldim va shuni, xuddi shuni o'zbekchasini ham yozdim. Ingliz tilini biladiganlar ikkalasini solishtirishi mumkin. Bunda aytadiki, siz shaxs yashayotgan jamiyatni, tarixiy davrni, shaxsiy va ijtimoiy muammolarni tushunmaguningizcha siz hech qachon shaxsni tushuna olmaysiz, deydi. Bu nima degani? Siz agar bitta insonni tushunmoqchi bo'lsangiz, Qobilni tushunmoqchi bo'lsangiz, misol uchun, agar siz o'sha Qobil yashayotgan jamiyatni tushunmasangiz, u qaysi tarixiy davrda yashayapti? Tarixiy davr deganda nimani tushunamiz? Bugun bizni davrimizda nimalar sodir bo'lyapti? Globallashuv bo'lyaptimi? Neoliberalizm bo'lyaptimi? Bozorlashtirish ketyaptimi? Dunyoda urushlar bo'lyapti, ekonomik qiyinchiliklar bo'lyaptimi? O'zbekiston misol uchun mustaqillikka erishganiga mana 30 yildan oshdi, mana shu prosesni yashab o'tyaptimi? O'zbekistonda yana nimalar bo'lyapti? Mani o'zimni tadqiqotim misol uchun dinni qayta jonlanishi bilan bog'liq bo'lgan masala. Mana shu hamma jamiyatda bo'layotgan voqealarni tushunsak, keyin Qobilni ota-onasi qaysi qayerdan kelib chiqqanligi, qanaqa oilada katta bo'lganligi, qanaqa universitetda o'qigan, qanaqa joylarda ishlagan, qanaqa odamlar bilan muloqotda bo'ladi, kimlarni ichida yashaydi, kimlar bilan ishlaydi, oilasida kimlar bor,
agar mana shu hamma narsani biz bilsakkina qobilni kimligi haqida aniq tasavvurga ega bo'lishimiz mumkin. Agar mana shu haligi umumiy kontekstni yoki tarixiy jarayonni yoki ijtimoiy atrofida bo'layotgan ijtimoiy muammolarni tushunmasak, u nima uchun shu qilayotgan ishlarini qilayotganini tushunmay qolishimiz mumkin. Mana shu demak right millni konsepsiyasi hisoblanadi. Bunda nima deydi? Bitta shaxsni kundalik hayotdagi tajribalari va muammolarini ijtimoiy tuzilmalar, tarixiy kontekstlar va jamiyat boshdan kechirayotgan holat bilan bog'liq holatda talqin qilish kerak. Agar biz shunaqa talqin qilmasak, bitta individualni misol uchun ishsizlikda ayblasak, agar u ishsiz bo'ladigan bo'lsa, uni yalqov desak, agar biz jamiyatda ishsizlik holatini tushunmasdan turib gapiradigan bo'lsak, yoki uni qaysi oiladan kelib chiqqanligini tushunmasdan turib gapiradigan bo'lsak, biz o'sha insonni qattiq bir tanqidga haligi uchratishimiz mumkin. Shu holatni tushunmasdan turib. Odamlarni o'zlarini bevosita sharoitlari va imkoniyatlaridan tashqarida qarashga majbur qiladigan konsepsiya bu. Deylik misol uchun birov ishga kirdi, qiynalib ishga kirdi. Ishga kirdi, juda ham kambag'al endi. Bir yaxshi joyga universitetni tugatib, bir joyga ishga kirdi. Ishi uyidan deylik 45 minutlik yo'l. Yaqinroq joyda yashashga kuchi yetmaydi. Nima uchun? Chunki shaharda ishlayapti. Yaqinroq joyda yashasa, o'sha qimmatga tushadi. Demak, 45 minutlik yo'ldan qatnashga majbur. U keyin bir arzonroq mashina sotib oladi. Mashina sotib oladi-da ishga borib kelib boshlaydi. Ozgina ishga yaxshi ishlaydi. O'zini haligi sohasini juda yaxshi biladi. Patriot inson. Juda ko'p vaqtini o'zini ishi ustida sarflaydi. Keyin bir kuni u ishga kechikib keladi. Kechikib keladi, hech kim indamaydi. Keyin 2-3 kundan keyin yana kechikib keladi. Yana kechikib keladi. Keyin undan keyin uni sekin-sekin haligi kechikib keladigan inson sifatida qarash boshlanadi. Lekin nima uchun kechikib keladi? Chunki u eski haligi mashina olgan edi. Puli yetmagani uchun uzoqda yashar edi. Mashinasi yo'lda buzilib qolyapti. Qancha bir soat oldin chiqsa ham bir xil paytda buzilib qolyapti-da ishga vaqtida yetib kela olmayapti. Xo'sh, shundan keyin nima bo'ladi? U hayfsan olishi mumkin, qachondir borib ishdan haydalishi mumkin. Mana shu bo'lgan voqeaga, muammoga kim sababchi? O'sha shaxs sababchimi? Yoki uni hayotida bo'layotgan voqealar sababchimi? Yoki jamiyat sababchimi? O'zingiz bir hozir o'ylab ko'ring-da, bu kimni aybi bu? Uni ishdan haydash, u juda ham yaxshi o'qigan universitetda, u juda ham yaxshi ishlaydi, patriot inson, lekin u ishdan haydaldi. Yana ham hayotida qiyinchilik bo'ldi. Bugungi kunda kambag'alchilik, mana sizni sohangiz, o'sha o'zingizni tadqiqotingiz kambag'allik bilan bog'liq qobil. Agar biz jamiyatda bo'layotgan kambag'allikni tushunmoqchi bo'lsak, demak biz sotsiologik tasavvurni eng birinchi o'ringa qo'yishimiz kerak. Jamiyatda nimalar bo'lyaptiki, odamlar o'zini ildar mobilizatsiyaga imkoniyat bo'lmayapti. Yoki bo'lmasam, oliy ta'limni, yana bitta slaydda bor edi menimcha, mana shunda. Masalan, uchun oliy ta'limni olaylik. Bugun nima uchun juda ko'pchilik oldin o'qimaganlar ham oliy ta'limga kirib o'qishni boshladi keyingi bir necha yillarda. Chunki mana shu neoliberalizm degan narsa sababli haligi bozor iqtisodiga o'tganimizdan keyin universitetlarimiz rosa ko'payib ketdi. Haligi internalization yoki bo'lmasam xalqaroqlashtirish holati ketdi. Ya'ni Hindistondan, Malayziyadan, u yoqdan, bu yoqdan universitetlarni olib kelib ochib tashladilar. U sifatga hech kimning ishi yo'q. Ochib tashladilar. Buni uchun hamma kelib universitetga kirdi. Nima uchun universitetga kiryapti odamlar desangiz, jamiyatda talab shunaqa. Jamiyat universitetda o'qigan odamlarni o'qiganlarni o'qigan deb qaraydi. Ya'ni hurmat bor, o'qigan ekan degan hurmat bor. Agar shunaqa universitetda o'qimasa, u nima qilishi mumkin? U o'sha dalada ishlashi mumkin yoki oddiy, qiyin, o'zini hayotiga yetmaydigan darajadagi ishlarda ishlashi mumkin. Agar u biznesmen bo'lsa, bu boshqa masala. To'g'rimi? Demak, odamlarni o'qishga majbur qilayotgan narsa jamiyatdagi holat.
va mana shu universitetlarni ko'payib ketganligi ularga bunga yordam berdi va juda ko'pchilik kirib o'qishni boshladi. Ba'zi bir holatlarda ko'pchilik mana onlayn kurslar olyapti. Nima uchun? Chunki universitetga borib o'qishga pul yetmaydi, onlayn kurslar arzonroq bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa заочный deydi bizda, yilida bir marta kelib o'qib ketadigan joylarda o'qiyapti ko'pchilik. Nima uchun? Bu misol uchun Kanadada yo'q narsa. Chunki uni sharoiti yetmaydi, u ishlashi kerak u odam. İşlashi kerak va natijada kelib universitetda o'qish kerak. Demoqchi bo'layotganim shuki, agar biz ba'zi bir misollarni bermoqchi bo'lsak, juda ko'p mana shu jamiyatda bo'layotgan hodisalarni, demak, sotsiologik tasavvur nuqtai nazaridan qarashimiz mumkin bo'lar ekan. Sotsiologik tasavvur shaxs va ijtimoiy dunyoni o'rtasidagi murakkab munosabatni tushuntirishga yordam beradi. Ana endi keling, bugungi kunda haligi jamiyatda bo'layotgan, ta'lim sistemasida bo'layotgan kamchiliklar yoki bo'lmasa muammolarni qanaqa ko'rishimiz kerakligi to'g'risida gapiraylik. Mana bugun qanaqa muammolar bo'lyapti ta'lim sistemasida? Birinchidan, biz oldin aytdikki, direktorlarni hokimlar urdi dedik. Bu to'g'risida juda ko'p gap-so'zlar bo'ldi. Keyin direktorlar haligi o'qituvchilarni urdi dedik. O'qituvchilar o'quvchilarni urganligi to'g'risida juda ko'p ma'lumot chiqib ketadi. Demak, ta'lim sistemasida zo'ravonlik mavjud. Faqat bir tomonlama zo'ravonlik emas. O'quvchi o'qituvchini uradi, o'qituvchi o'quvchini uradi, direktor o'qituvchini uradi, hokim direktorni uradi. Bu umumiy ta'lim sistemasida zo'ravonlik mavjudligini bildiradi. Birinchi masala. Ikkinchi masala. Nima uchun bugungi darsliklarda yoki bo'lmasam universitet kitoblarida sifat yo'q? O'quvchilar o'qiydigan yoki ta'lim olishi mumkin bo'lgan narsalarda sifatli oxirgi tadqiqotlar bilan boyitilmagan. Bugun ta'lim sistemasini bitta eng katta muammolardan bittasi bugungi davrdagi bo'layotgan tadqiqotlar bilan bog'lanmaganligi deb o'ylayman. O'sha oldingi kitoblar qaytib ko'rib chiqilib, lekin bir narsa aytib qo'yishim kerak. Men ba'zi bir kitoblarni menga tashlab berishadi, ayniqsa o'zbek tili bo'yicha yangi ba'zi bir chiqayotgan kitoblarda yaxshi haligilar ham ko'ryapman. Sifatli narsalar ham ko'ryapman, ko'rmayapman emas. Lekin juda ko'pchiligi sifatsiz kitoblar. Keyin haligi maktabdagi o'qituvchi siz aytgan muammolar, direktorlar obuna qilishga majbur qiladi. Yoki bo'lmasam shunga o'xshagan pul yig'adi, boshqa qiladi. Xo'sh, keling endi mana shu siz bilan qobil shuni gaplashaylik. Hozir mana sotsiologik tasavvur to'g'risida ozgina fikr paydo bo'ldi, to'g'rimi? Endi biz o'shani direktor deb olaylik, maktabni direktori deb olamiz, biror kishini direktor deb olamiz. Demak, bu yerda zo'ravonlik bo'lyapti, sifatsiz kitoblar bo'lyapti, obunaga pul yig'ilyapti yoki boshqa ishlar bo'lyapti. Siz buni kimni muammosi yoki kimni kamchiligi deb o'ylaysiz? Bu haligi Ustoz, direkt suhbatimizni mavzusini kelib chiqishiga, ya'ni bu suhbatimizni bo'lishiga sabab bo'lgan narsa sizni bitta fikringiz bo'ldi, ustoz. Hozir nima dedi? Tinglovchilarga tushunarli bo'lishi uchun shu narsaga ozgina izoh berib ketay. Ya'ni siz aytdingizki, ustoz, Qobil dediniz, maktab direktori o'zi xohlagani uchun bu ishlarni qilmas. Balki tizimli masalalar, muammolar bordir. Yoki jamiyat shunaqadir. Yoki individual qaraydigan bo'lsak, uni o'zi shunaqadir. Shu o'qituvchilardan pul yig'masa turolmas. Ya'ni unga odat bo'lib qolgandir. Ya'ni ichidagi narsadir. Yoki boshqa bir obyektiv, subyektiv sabablari bordir degan muammoni, masalani, taklifda mulohazani aytdingiz, ustoz. Mana shu uchun hozir mana nima deydi, sotsiologik tasavvur haqida tushuncha berdingiz. Endi ozroq mavzuga yaqinroq kelsak, ustoz. Judayam yaxshi. Xo'sh, mana shu maktab direktorini demak maktabni o'qituvchilaridan yoki o'quvchilardan remontga pul yig'ib olishiga nimani majbur qiladi deb o'ylaysiz? Sizni Maktabni fikringizni qo'llab-quvvatlayman, ustoz. Sababi bu yerda, ya'ni hozirgi, ya'ni tarixiy davrdagi olib boriladigan siyosat, mahalliy hokimiyat organlarini maktab direktorlariga, aytaylik, ta'limga bo'ladigan munosabati,
gem sabab bo'lishi mumkin. Undan keyin man 100% hammasini mahalliy organ hokimiyat vakillarini o'qituvchilarga tazyiqi uchun, direktorlarga talabi uchun bular bu ishni qilyapti desak ham bir taraflama bo'lib qoladi siz aytgandek ustoz. Chunki ularni o'zini ham manfaatlari yotadi o'shani ichida. Aytadi-yu anu podsho tarvuz olib kelib vazirga nima deydi 100 tanga bersa eshikda tarvuzchiga borguncha bir tanga bo'lib qoladi yoki umuman tarvuzchi pul olmaydi. Ya'ni shunga o'xshagan holatlar bo'lishi mumkin. Shuni ustoz bir ilmiy tahlil qilib bersangiz hozir. Judayam yaxshi da mana shu sotsiologik tasavvurni olamiz da bitta direktorni o'rtaga tashlaymiz. Hozir qarang. O'sha direktorlar agar maktabda remontiga o'quvchilardan pul yig'ib olmasa, mablag' agar boshqa yoqdan kelmayotgan bo'lsa, agar o'sha maktabni remont qilinishi to'g'ri deb o'ylashimiz kerakmi yoki bo'lmasam nima bo'lsa ham ota-onalarni yordamida o'sha maktabni remontini qilganimiz to'g'rimi degan savolni berib ko'rishimiz kerak. Agar biz maktab direktorini faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, unga bo'ladigan bosimlarni, ya'ni unga yuqori o'sha ta'limni yuqori bosqichlaridan, tizilmalaridan bo'ladigan bosimlarni, ota-onalardan bo'ladigan bosimlarni, o'zini shaxsiy ihtiyojlarini o'zi qanaqa odam u? O'zi o'sha ta'limga jonini berib ishlaydigan odammi? Yoki hamma narsani ustiga mana misol uchun deylik rayonda ta'lim sistemasiniki yoki oblastda shaharda kattaroq haligi kitla deyiladi-yu kattaroq kitlani haligisiga qarab ish qilyaptimi yoki o'zida ham bormi? Biz hech qachon mana shu direktorni o'zida kamchilik yo'q deb qaramoqchi emasmiz. Sotsiologik tasavvur bizga shuni o'rgatadi. Lekin aytadiki, siz aynan shu direktorni qaysi ishlari noto'g'ri ekanligini qachonki unga bo'layotgan bosimlarni yoki sistemani uni qo'lida bo'lgan o'sha misol uchun maktab uchun yoki qanaqadir obuna bo'lishi kerak bo'lsa o'sha jurnallar kerakmi, kerak emasmi? Agar kerak bo'lmasa tepadan bosim bo'lyaptimi? Agar bosim bo'layotgan bo'lsa o'shanga pul ajratyaptimi bizni ta'lim sistemamiz? Yoki bo'lmasam shu direktorni haligi qarindoshi bo'lgani uchun majbur qilyaptimi degan savolni berib qo'yishimiz kerak. Agar siz direktor obuna bo'lishga majbur qilyapti desangiz, onib obuna bo'lishga majbur qilish sabablarini o'rganish kerak oldi. Agar biz o'rganmasdan turib shuni o'rtaga tashlasak ko'pchilikni ichida biz adolatsiz harakat qilgan bo'lamiz. Mana bu haligi sotsiologik tasavvurga ko'ra biz adolatsiz harakat qilgan bo'lamiz. Chunki u inson o'sha agar u haqiqatdan ham jon kuydirib ishlaydigan inson bo'lsa, qo'lidan kelganicha o'sha qo'l ostidagilarni haligi ta'minotini, maktabni shakllanishini yoki boshqasiga uchun harakat qilayotgan inson bo'lsa, unga nisbatan adolatsizlik qilgan bo'lamiz. Lekin Qachon? qonun bor-da ustoz. Direktorda xatti-harakati, o'qituvchilardan pul yig'ishi, u obuna bo'lsin, u aytaylik boshqa narsa bo'lsin, farqi yo'q. Pul yig'ishi unga bosim bo'ladimi, bo'lmaydimi? Huquqiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, o'qituvchini holatiga qonuniy o'zimizni aytaylik fikrimizni bildiryapmiz. Ya'ni qonunga sop ko'rib, qonunni qolipida fikrimizni bildiryapmiz. Bu qanday adolatsizlik bo'lishi mumkin? Sabablarini tushundim. Sababi bo'lishi mumkin har qanaqa. Bunga qanaqa fikr bildirasiz? Lekin bizni davrimizda biz shunaqa bir davrda yashayapmizku, haligi qonunlar bir tomonda turadi-da, sistema haligini ta'lim sistemasini sistema boshqaradi. Qonunlar bilan hech kimni ishi yo'q. Chunki ta'lim sistemasida mana zanjirga o'xshagan bir tizim bor. Ya'ni biz o'sha vertikal boshqaruv tizimida ishlaymiz. Yuqori ta'lim vazirligidan haligi buyruq kelsa viloyat ta'lim vazirligiga yoki rayonnikiga, undan keyin maktablarnikiga tarqaladi, undan keyin direktorlikka keladi, direktor o'qituvchilarga qiladi. Agar biz qonun tepadan agar qonunga rioya qilganida va qonundan tashqarida biror narsani maktab o'qituvchisidan talab qilmasa tepadan, o'shandagina biz qonunni so'rashimiz mumkin bo'ladi. Agar tepada qonun bir tomonda turib, qonunga xilof ravishda buyruqlar kelayotgan bo'lsa, direktorni ikkita yo'li qoladi. Birinchisi yo o'sha ishlarni qilib direktorlikni saqlab qolish yoki bo'lmasam o'shani qilmasdan turib ishdan ketish. Hozir siz qaysini qilish kerak direktor deb o'ylaysiz?
Şartta durup yok ama konunu buzmayayım da işten ket var hemen deyiş gerek mi? Yok ki nima buysayım hala ki tepeden geliyorken buyruklarını bacarış gerek. Bana mı soruyorsun? Okutucularını olup çıkıp işletiş doğrusu da yapırlı yaptı. Bunda direktörde nima manfaatı buluşu mümkün. Misal için. Yok ki eğer uşa direktörge uşa mektepte obodon çılgı uçun pul acıratılgen bosa uşa pulunu yip getip eğer okutucularını işletiyatken bosa o konunu buzayatken buladı. Eğer obodonçilik için pul ajratilmagan bo'lsa, maktabni holatini yaxshi saqlash uchun o'qituvchilarni olib chiqishdan boshqa iloji qolmagan bo'lsa, biz uni o'sha haligi sotsiologik tasavvur tomonidan ko'rishimiz kerak. Demak, bu tizimni ta'sirida shakllanayotgan faoliyat hisoblanadi. Bu biz buni to'g'ri demaymiz, lekin bunda o'sha individual faktordan, individual haligisidan ko'ra demek tizimli tahlil kılışımız gerek böyle. Şu üçün hem aitmakçı bulayatkenim şu ki her bitti okuduğunu kuruyatken hazır ki misal üçün kıyınçiliklerini içi de ulanı özünü individual muammaları buluşu mümkün. Şu bilen birge maktabda strukturası orkalı bulayatken basın buluşu mümkün. Yok ki kem oylik bo'lishi mümkün, oku kurallarının yetişmezliği bo'lishi mümkün. Yok ki hatta o şey maktabda tozalaşke o'sha haligi xizmatchi deydi nimalarniga pul to'lanmagani uchun tozalash ham o'qituvchilarni o'ziga qolib ketayotgani bo'lishi mumkin. Mana o'zi siz universitetlardan partala olib maktablarga tarqatib yuribsiz misol uchun. Nima uchun? Bu qonun bilan sizga biriktirilmagan-ku. Lekin tizimdan kelib chiqib harakat qilyapsiz, to'g'rimi? Tizimdan kelib chiqib ha bularni o'sha yaroqsiz bo'lgan haligi stol stullari bor. Bu yoqda ortiqcha narsa bor ekan, resurslarni demak taqsimotini aylantirishga harakat qilyapsiz. Siz demak qonun bilan ishlayotganingiz yo'q, siz tuzum bilan ishlayapsiz. O'sha uchun ham aytmoqchi bo'lganim shu bo'lgan ediki, sizga haligi narsa chiqarganingizni o'sha maktabdagi holatni tushunganda sizga agar biror bir odam shunaqa holat bo'lyapti desa, siz o'sha maktabni direktorlari bilan uchrashishingiz kerak oldin. O'sha savollarni direktorlarga berib, ulardan javob olgandan keyin tahlil qilsangiz, bir ancha muncha kengroq tahlil bo'ladi deb o'ylayman. Agar siz shunday haligi birov tanqid qildi yoki shu bo'layotgan voqealarni aytdi, siz ikkinchi tomonni eshitmasdan turib chiqarib yuborsangiz, ikkita joyda adolatsizlik bo'ladi. Birinchidan siz ikkinchi tomonni eshitmadingiz. Ikkinchidan siz eshitmasdan turib, u tomonni bilmasdan turib, o'zingizni tahlillaringizni berdingiz. Bu sotsiologiyaga ham, jurnalistikaga ham zid bo'lib qolishi mumkin. O'sha uchun men o'zimni haligi ozgina sizga mana shu to'g'risida gaplashaylik, shunga qarab ish ketsa yaxshiroq bo'ladi degan ma'noda chiqqan edim. Ustoz, bizda da hozir bitta masala, ya'ni funksional vazifasini hamma erkin bajarish uchun nima deydi? O'sha masala katta muammo bo'lib turibdi, ya'ni ta'lim tizimida. O'zingiz ko'p aytasiz menga, qobil ta'limni pastdan boshlash kerak, islohotini deysiz. Endi eng pastdagi qatlam bu o'qituvchilar. Ya'ni ta'limda asosiy instrumentlari bolalarga o'sha ta'lim beradigan o'sha mexanizmda anaqalari detallari bu o'qituvchilar va asosiy anaqalar hisoblanadi, ya'ni instrument hisoblanadi ta'limda va jamiyatimizda eng katta rasmiy tabaqa toifa o'qituvchilar, ya'ni rasmiy ishda ishlaydigan, ya'ni bunaqa katta tizim yo'q, bunaqa ko'p xodim ishlaydigan tizim yo'q. Endi muammo bitta narsaki, bular o'zini funksional vazifasini belgilangan nizomda, tartibda, qonunda belgilangan vazifasini bajarishi muammo bo'lyapti. Bu ziddiyat mahalliy hokimiyatlar tarafining aralashuvi bilan direktorlar, rahbarlar va o'zlarini vazirliklaridan qo'yiladigan talablar orqali hamma yuk o'qituvchilarni, o'qituvchilardan keyin direktorlarni, direktordan keyin xalq ta'limi mudirlarini, aytaylik u tuman mudirlari bo'lsin va boshqarma boshliqlari bo'lsin va bu vertikalga qarab ketadi bu masalalar. Ya'ni bu vazirlikkacha. Aytaylik ikkinchi taraf borki, ya'ni hokimiyat aralashuvi. Mahalliy hokimiyat aralashuvi bilan ketganda, bunda aytaylik ichki ishlar, prokuratura kiruvi, hokimni ijtimoiy ishlar bo'yicha qanaqadir o'rinbosarlar o'shalar bor va hammasini
umumiy yuki maktab direktorlari bilan o'qituvchilarga tushyapti. Ana endi bu vaziyatda bular bolalarga sog'lom kayfiyat bilan, yaxshi kayfiyat bilan dars berishi juda katta muammo bo'lyapti. Mana shu muammoni unda bu tuzum bilan qanday isloh qilib, qanday yechish mumkin ustoz? Endi men sizge o'sha ta'limni haligi restruktur haligi nima deydi hali yangitdan yangilashtirish uchun eng pastdan boshlash kerak deganman. Sababini hozir tushuntiraman sizga. Chunki tepada qanchalik qonun qarorlar o'zgartirilsa ham qaytib o'sha o'qituvchini qo'liga keladi. Qachonki o'qituvchi sinf xonasida o'zgarishlarni boshlasa, ta'lim sistemasida o'zgarish boshlanadi. Lekin bu degani ta'lim sistemasida eng pastdan haligi o'zgarishlarni boshlash kerak, lekin tepadagi boshqa narsalar ta'sir ko'rsatmaydi degani emas. Aynan mana shu biz gapirayotgan mavzu, sotsiologik tasavvur bizga aytadiki, har bitta bo'g'inida, o'sha ta'lim sistemasini har bitta bo'g'ini bir-biri bilan birga ishlasagina bu tizimda o'zgarish paydo bo'lishini mana shu sotsiologik tasavvurdan tushunyapmiz. Lekin oxirgi eng haligi yerda bo'lgan o'zgarishlarni qiladigan insonlar bular o'qituvchilar hisoblanadi. Mana sizga misol keltiraman. Mana Kanadada haligi learner-oriented teaching, ya'ni bu o'rganuvchiga moslashtirilgan o'qitish bor. Ya'ni bu nima degani? O'rganuvchiga moslashtirilgan o'qitish degani bu haligi o'quvchi markazda turadi. O'quvchi ishlashi kerak, o'qituvchi emas. O'qituvchi unga yo'l yo'riq ko'rsatib berib turadi. Mana misol uchun men oila to'g'risida, oila strukturasi to'g'risida dars o'tyapman, to'g'rimi? Men ularga aytamanki, xo'p, oilalar qanaqa bo'ladi? Nimani biz oila deb tushunamiz? Oila deganda misol uchun o'sha nukleer oilani tushunishimiz mumkin. Unda yadroviy deyiladimi endi bizda? Haligi ota, ona, farzandlari bo'ladigan oilani tushunishimiz mumkin. Bugungi kunda yolg'iz onalar yoki yolg'iz ota oilalari mavjud. Demak, bu yana bitta strukturasi yoki bitta o'zi bitta oila bo'lgan insonlar mavjud. Ularni hech kimi yo'q misol uchun. Yana bitta misol uchun strukturasi hisoblanadi. Oilani demak har xil strukturalari bor yoki extended family deydi. Ya'ni bu degani haligi er xotin ularni ota onasi bolalari katta birga yashaydi haligi 30-40 kishi bitta oilada yashaydi bu ham oilani bitta strukturasi yoki ba'zi bir jamiyatlarda bitta erkakda to'rtta xotini bor bu ham bitta oilani strukturasi demak o'quvchilarga aytamanki oilani strukturasi deganda nimani tushunasizlar ha biz shu o'tirib shu suhbat qilamiz shundan keyin aytaman mana har beshtalari bitta oila strukturasini olasizlar-da, o'sha oila strukturasida nimani bilsangizlar, nima deb o'ylasangizlar, qog'ozga tushirasizlar. Keyin bizga sinfga qaytib kelib, o'sha to'g'risida bizga aytib berasizlar. Demak, ularni o'rganishga, bir-biridan o'rganishga majbur qilinadi, to'g'rimi? Keyin ular bitta guruhda o'tirib gaplashadi. Mana misol uchun deylik, nukleer oilani olgan bo'lsa, xo'sh, nukleer oila nima degani? Deb boshqa oilalardan farqi, boshqa o'sha oila strukturalaridan farqi nima? Deb o'zicha mulohaza qilib o'shani kuch berib ishlaydi o'shani ustida. Hamma sinfga qaytib kelgandan keyin haligilar o'rtasida bu oila strukturalar o'rtasida o'xshashlik va farqlar nima? Va har bir oila strukturasi jamiyat tomonidan qanaqa qiyinchiliklarga uchrayotgan bo'lishi mumkin degan savol tashlanadi. Bu savol bir xil paytda debatga aylanib ketadi o'quvchilar o'rtasida. Nima bo'lyapti bu yerda? O'qituvchi faqat nima qilishni aytayapti ularga. O'quvchilar o'rganyapti. Bu aktiv o'rganish deyiladi. Demak, qachonki biz mana shu maktablarimizda xuddi mana shunga o'xshagan qaysi bir sohani matematika bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi, agar biz mana shunga o'xshagan tizimlarni yaratib boshlasak, nima bo'ladi o'quvchilarimizni ichida fikrlash boshlanadi. Demak, men o'zi hamma narsani bilar ekanman agar kuchli fikrlasam. Demak, menga o'tirib olib 8 soat kitob o'qishim shart emas ekan. Men ozgina ma'lumot uchun qarashim kerak ekan kitoblarga. Men biror bir ta'rifni yodlashim kerak emas, biror bir prinsipni yodlashim kerak emas. Men faqat biror bir savolni tashab shu savol ustida ishlashim kerak. Faqat kerak bo'lganda o'sha ma'lumot kerak bo'lgandagina kitobga yoki bo'lmasam internetga qarab olishim kerak degan fikr paydo bo'lishi kerak o'quvchilarimizga.
Hozir biz shu darajada o'qityapmizmi O'zbekistonda? Yo'q, o'qitmayapmiz bu darajada. Hatto oliy o'quv yurtlari ham shu darajada o'qitayotgani yo'q. O'sha uchun ham men aytamanki, qachonki o'qituvchilar mana shunga tayyor bo'ladi va ular sinf xonalarida mana shu holatni yaratadi, biz fikrlaydigan avlodni yetishtiramiz. Qachon mana shu fikrlaydigan avlod borib yana keyin universitetlarda o'qiydi va jamiyatga qaytadi, injener bo'lib, vrach bo'lib, boshqa bo'lib, u hamma narsaga boshqacha nigoh tashlaydi. O'sha uchun ham ta'lim sistemasidagi o'zgarishlarni pastdan boshlash kerak, ta'lim sifatini pastdan boshlash kerak. Lekin ta'lim sistemasidagi har bitta bo'g'in mana shu o'sha o'qituvchiga nima yordam kerak? Mana shuni hal qilish uchun nima yordam kerak? Shunaqa sharoit yaratish uchun nima yordam kerak? Hammasini qilish kerak. O'qituvchi qachon charchaydi? Ustoz, bizada o'sha aytaylik hukumat aytaylik hukumatni akademik erkinlikka, bu xalq ta'limi bo'lsin, maktab ta'limi bo'lsin, maktabgacha ta'lim bo'lsin yo oliy ta'lim bo'lsin, hukumat siyosiy baho berib kelaveradi, chegara qo'yaveradi. Aytaylik, o'qituvchi mana bunaqa kiyinish kerak, o'quvchi bunaqa kiyinish kerak deb, misol uchun 666 qaror chiqdi-da, butun 3 yil 4 yil juda katta muhokamalarga sabab bo'ldi. O'sha deputatligimni oxirgi yilidan to mana haligacha yoqda bu yoqda bir chiqib turadi shunaqa masalalar. Ya'ni bu shunaqa ya'ni unaqa signal ketdi, ya'ni bu nima dedi, qaror chiqqandan keyin butun pastgacha bu o'qituvchilarga ta'sir o'tkazdi va o'quvchilarga ham, va o'rtada katta ziddiyatlar kelib chiqdi. Bu oilalarga ta'sirini ko'rsatdi, maktab direktorlariga, o'qituvchilarga. Ya'ni biz siz aytgandek, o'qituvchi eshikni shundoq yopib, men dars o'taman desa, hukumatni bir qarori kirib kelyapti-da, aytyaptiki, yo'q, sen birinchi mana bolalarni kiyimini tartibga sol va o'zing mana bunaqa kiyin deb, ya'ni ular akademik erkinlikka to'sqinlik qilyapti. Ya'ni u o'zini funksional vazifasini sinf xonasida bajarishiga to'sqinlik bo'lyapti. Bunaqa holatlarda hukumat nima qilishi kerak? Qarang, Qobil, men avvalambor mana shu dress code degan narsaga umuman qarshiman. Bunga haligi o'zim yashayotgan muhit, man 20 yildan beri mana Kanadada yashayman. Bizda maktablarda umuman maktab formasi degan narsa yo'q. Bizda nima bor? Dars o'qituvchi sport zalga, o'quvchi sport zalga kirgan paytida unda o'sha sport zalda qatnashsa bo'ladigan haligi shimimi, haligi futbolkasimi bo'lishi kerak, u bemalol yugurish kerak va oyog'ida krossovkasi bo'lishi kerak. Shu bilan birga sinfda ichkarisida yosh sinflar, mana qizim hozir 9 yosh, ichkarida kiyiladigan oyoq kiyimlar bor. Tashqarida kiyiladigan oyoq kiyim bor, ichkarida kiyiladigan oyoq kiyimlar bor. Demak, shundan boshqa biror narsaga ishi yo'q, lekin o'zini standartlari bor. Ya'ni ochiq sochiq kiyinish mumkin emas yoki shunga o'xshagan standartlari bor. Birov hijob kiyadimi, birov oddiy kiyinadimi, birov krossovka kiyadimi, birov kalish kiyadimi yoki xohlagan o'zi istagan kiyimi toza bo'lsa shu o'zi yetarli. Agar biror o'quvchini kiyimi yaxshi emasligini kuzatayotgan bo'lsa o'qituvchi ota-onasi bilan gaplashib haligi bir bizda haligi kiyim anaqalari bor, mana bir ikki marta odamlar ishlatadi, kichkina kelib qolganlarni topshiradigan joylar bor, shulardan hattoki ketirib o'sha o'quvchiga berishi ham mumkin. Shunaqa bir maktabni o'zini haligilari bor, qonun qoidalari bor. Ijtimoiy kam ta'minlangan oilalar bo'lsa. Shunaqa keyin undan ham ko'rasi, mana agar o'quvchi o'zi bilan olib kelgan ovqatiga ko'ngli tortmasa yoki boshqa qilmasa, har doim maktabda meva, cheva, shu u bu yeydigan narsalar bepul beriladi o'quvchilarga. Och bo'lsa och qoldim desa farqi yo'q, u qaysi o'quvchiligi, qaysi sinfligi. Man ofisiga boribman ochman desa, unga o'sha paketchada haligi olma, qanaqadir sous yoki boshqa narsa, shu bitta bolani qornini to'yiladigan ovqat man deb beriladi. Juda kam o'quvchi kelib oladi. Bir kun mani qizim aytyaptiki, oyi, man ovqatimni yegim kelmadi, keyin borib haligidan haligi ovqatimni yegim kelmadi dedim, bo'pti deb haligi ulab berdi, mani ovqatimni o'rtog'im yedi, man borib haligidan oldim dedi. Biz kuldik rosa ham.
shunga endi misol uchun o'zida haligi sezgan, o'zini erkin sezgan. Demak, o'zini o'sha sendvichini yegisi kelmasdan borib qolibdi. Hech qanaqa, hech kim hech kimni ayblamaydi, ustidan kulmaydi, boshqa qilmaydi. Shunga o'xshagan bir shunaqa bir oddiy bir sistema yaratilgan maktabda. Kimni qanaqa, bolani qanaqa kiyinib kelishi bilan hech kimni ishi yo'q. Men hozir yo'q, krossovka kiyish mumkin emas deb qator qilib o'quvchilar urushayotganini ko'raman, o'qituvchilarni. Falon narsa mumkin emas, ro'mol mumkin emas. Bu darsga ketadigan vaqt faqat uni kiyimini razboriga ketib qolyapti. Undan ko'ra odamlar bolalarni bir-biriga bo'lgan mehrini oshirishga, o'tirib o'sha haligi gilam ustida kitob o'qishga, bir-birini eshitishga, gaplashishga o'rgatsin o'qituvchini. Mana misol uchun bizda mana qizimni aytayapman, 4-chi sinfda o'qiydi. Shunaqa bir oddiy, bamnaqa qilib qo'lini mana bunaqa stolda qo'yib o'tirish yo'q biz. Shu o'tirib, normalniy o'tirib, shunga majbur qilmaydi. O'quvchi o'z erkinligi bilan o'tirishi kerak. O'zini inson sifatida, bitta individual erkin inson sifatida his qilishi kerak. Agar u darsda gapirib qo'ysa mumkin emas deydi, o'qituvchisi aytadi, mumkin emas senga dars paytida mani bo'lib qo'yish mumkin emas deydi. Yaxshi emas bu deydi. Hurmatsizlik bo'ladi deydi. Lekin bizda o'quvchini urish yo'q, o'quvchiga qattiq gapirish yo'q, o'rtoqlarini oldida izza qilish yo'q, hattoki uni olgan bahosini ham o'rtog'iga ko'rsatishga o'qituvchilarning haqqi yo'q. Agar mani qizim misol uchun 60% oladigan bo'lsa, o'rtog'i 100% oladigan bo'lsa, bitta ekzamenda misol uchun bir-birini bahosini bilmaydi. Agar o'zi gaplashib, ha men falon oldim, sen falon olding desa mayli. Lekin o'qituvchi orqali bilmaydi. O'sha uchun ham bugungi sistemamizda manimcha, endi aytmoqchi emasman, Kanadada hammasi misol uchun hammasini Kanadadan o'rganish kerak yoki u bu deyishdan uzoqman. Lekin yaxshi ta'lim sistemalaridan o'rganadigan narsalarimiz juda ko'p. Bizda bugun nima uchun hashamatga e'tibor juda ko'p? Kiyinishga e'tibor, hashamatga e'tibor juda kuchayib ketgan. Biz uni maktabdan boshlab beryapmiz. Maktabdan faqat ma'lum bir qolipga kirishing kerak. Agar ma'lum qolipga kirmasang, seni qabul qilolmaymiz deyapmiz. Odamlar qolipda qolib ketyapti. To'g'risini aytsam, Kanadada hamma casual deyiladi, oddiy yuradi. Hatto o'sha million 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 dollarlari bor odamlarni ham ko'chada ko'rsangiz, umuman bilmaysiz u kim. Hashamat yo'q. Oddiy kiyinadi, oddiy yuradi. Hattoki o'sha millionerlarni avtobuslarda yurishini ko'ramiz. Shunaqa bir holat bor-da. O'sha uchun ham biz ta'lim sistemasiga bugun e'tiborni juda ham kuchaytirishimiz kerak. Faqatgina haligi o'qituvchilarni hozir tension deydi, bir qanaqadir zo'riqish ko'raman. O'qituvchilar ham zo'riqyapti, boshqaruv ham zo'riqyapti, ta'lim sistemasi, butun bir ta'lim sistemasi zo'riqyapti O'zbekistonda. O'qituvchi nima qilishini bilmaydi, direktor nima qilishini bilmaydi. Faqatgina mana shu qiyin savollarga javob topishga harakat qilib o'rtada stress bilan yashayapti odam. Ta'lim sistemasida juda katta stress bor deb o'ylayman. Ustoz, ta'limdagi masalalarda strukturaviy muammolari, individual muammolari va tamagirlik haqida ham gaplashgandik ustoz. Mana shularda ham ozgina to'xtalib o'tib keting. Ya'ni tamagirlik va uni ham nima deydi? Obyektiv va subyektiv sabablari bor. Misol uchun maktab direktorida aytaylik tamagirlik qilishi. Mayli aytaylik bu hokimiyatni talabi o'z yo'lida tursin. Maktab direktori ham tamagirlik qiladi. Nima uchun ustoz? Men endi hamma maktab direktorlarimiz aytmayman, chunki halol vijdonli ustozlarimiz bor. Ustoz uni o'zingiz ham bilasiz. Qarang, maktab direktori 3 million 4 million oylik oladi. Bu aytaylik O'zbekiston sharoitida endi qaysi hududga qarasangiz ham baribir bu kamlik qilaveradi odamga. Chunki 3 million 4 million oylik oladigan odamni 8 million 10 million расход kutib turadi. Ya'ni o'ziga yarasha bu o'shani qoplash kerak. O'zini yurishi, turishi, bir o'tirishlarga borishi, restoran, kafe, to'yi, boshqasi bor. Ya'ni u yana maktab direktori, u ijtimoiy statusga ega bo'lgan, qo'lida 50 ta 100 ta odam ishlaydigan rahbar. Chiroyli kiyinish kerak. 3 million 4 million oylikka ustoz, bitta oylikka misol uchun bizani sharoitimizda Kanadada misol uchun sizni oyligingizga ustoz
Misal uchun kiyim olsangiz, misal uchun 10 000 dollar oylik olsangiz, misolda siz uni 1000-2000 dollarga kiyim olsangiz, har oyi olsangiz ham sizga hech narsa bilmaydi. Lekin biz 3 million 4 million maktab direktori oylik oladigan bo'lsa, uni o'zi xohlagandek kiyinishi 10 milliondan qimmat bo'ladi. Bu u uchun 2 oy 3 oy ishlash kerak bo'ladi. Oziq-ovqatni, bola chaqani, boshqa xarajatlarni bir chetga qo'yib, unda ehtiyoj paydo bo'ladiki, tamagirlikka. O'qituvchilar bo'lsa, 100 ta o'qituvchi 100 ming so'mdan tashlasa 10 million so'm pul bo'ladi. Misol uchun u deb bahona qiladi, bu deb sun'iy qanaqadir talab qo'yadi-da, o'sha talabni bajarmasanglar munchadan pul beringlar deb o'zini qo'lidagi o'sha o'qituvchilarni nima deydi, odamlariga aytadi, o'sha o'qituvchilar o'zidan bo'lgan o'shalar bunga yig'ib beradi. Bunu qanday qilib tushuntirib berish mumkin va buni yechimi nima? Endi siz yana bitta konsepsiyani olib keldiz. Mertonni tipologiyasi to'g'risida esizda bo'lsa siz bilan gaplashgan edik. Jamiyatni talabi va individual insonni xohishlari, talablari jamiyatda o'sha topishi mumkin bo'lgan yo'li yoki qancha ishlashi uni birinchidan kimligidan kelib chiqadi. U agar shunaqa to'rt toifa odamlari bor deydi. Endi Mertonni o'sha tipologiyasi juda ko'p haligiga ham uchragan. Tanqidga ham uchragan. O'shanda aslida besh xil toifani keltiradi. To'rt xil toifa va bitta toifadan tashqaridagi odamlar deydi-da. Aytadi bir xil odamlar bor deydi. Ular deydi o'sha harakat qilib tirishib deydi o'sha jamiyatda old insonlari bo'lishga harakat qiladi. Ular haligi qattiq ishlaydi, bitta ishmas, ikkita uchta ishlarni qilib bo'lsa ham o'sha joyga yetishga harakat qiladi. O'sha oylik olish kerak, uy qilish kerak yoki bo'lmasam mashina olish kerak, kiyim kechak olish kerak, bola chaqa o'shanga juda ko'p harakat qiladi. Bu uchun universitetga boradi, harakat qilib yashaydi. Ular birinchisi, agar beradigan oyligi, o'qituvchini beradigan oyligi yetmasa yana harakat qilib boshqa bir ishlarga o'tadi. Misol uchun biznes qilishi mumkin. To'g'rimi? Boshqa bir odamlar borki, mana shu mehnatni qilishni xohlamaydi-da, lekin o'shanaqa yashashni xohlaydi. Ular demak o'zini haligi naqasidan noqonuniy yo'llardan foydalanib bo'lsa ham o'sha o'zini xohishini bajarishni xohlaydi. U unga misol uchun o'g'rilik qilishi mumkin yoki tamagirlik qilishi mumkin yoki boshqa narsa qilishi mumkin. Bu yerda endi o'sha to'rt xil haligi insonlar to'g'risida gapirilgan. Endi nima demoqchiman bu bilan? Avvalambor bu shaxsni o'ziga bog'liq. Lekin judayam jamiyatga yoki bo'lmasam o'sha biz qanaqa davrda yashayotganimizga bog'liq. Agar maktab direktori 3 million 4 million oylik oladigan bo'lsa, uni normalniy yashashi uchun 10 million pul kerak bo'ladigan bo'lsa, demak bu direktorning muammosi emas, bu strukturani muammosi. Agar bitta inson olayotgan puliga oilasini boqolmayotgan bo'lsa, bu strukturani muammosi. Lekin ne bor bu yerda? Bizda o'zbekchilikda hashamatli qilib uyla qilish, hashamatli qilib tuyla qilish degan bir katta muammo bor. Mana shu sababdan ham bizda xohishimiz, nimani xohlashimiz topayotgan pulimizdan har doim katta. Buni natijasida odamlar qonunni buzishga majbur bo'ladi. Qachonki agar biz o'zimizni oladigan oyligimizdan kelib chiqib tuylarni surib tashlasak, misol uchun oddiy qiladigan bo'lsak, oddiyroq uylarda qilib yashaydigan bo'lsak, o'zimizni maoshimizdan kelib chiqib yashashni o'rganadigan bo'lsak, bu o'sha stoitizmni ham eng haligi prinsiplaridan bittasi. Qachon deydi, san deydi o'zingni imkoniyating yetadigan darajada yashashing kerak. Boshqalarni gapi bilan ishing bo'lmasligi kerak. Jamiyatni talablarini boshqalar san to'g'ringda nima deb uylashi, sani qanaqa ko'rishi bilan ishing bo'lmasdan turib, topganingga yarasha yashashni boshlasang, yaxshi yashaysan, ya'ni o'zing baxtli inson bo'lasan deb aytadi. Lekin agar biz bu narsani individual muammo deb qaraydigan bo'lsak, qobil. Biz unga jamiyatni ta'sirida bizni o'zimizni xohishlarimiz shakllanayotganligini tushunishimiz kerak. Tuyla, uyla, yaxshi kiyinish, restoranga borish yoki shunga o'xshagan keraksiz bo'lgan narsalar jamiyatni ta'sirida shakllanayotganligini tushunishimiz kerak. Agar buni tizimni muammosi deb qaraydigan bo'lsak, biz agar o'sha insonni
normalni yaşashi uchun, ya'ni minimalni demaylik, normalni yaşashi uchun, ya'ni normalni o'rtacha degani ham bir o'zi talqinga ochiq narsa-da. O'rtacha deganda nimani tushunamiz degan. Yaşashi uchun agar oladigan maoshi yetmasa, demak bu strukturani muammosi. Bu osongina bitta haligi bitta o'tirganda, yo bu direktorni naqasi aybi, bu strukturani aybi deb javob beradigan ish emas bu. Buni ustida agar xohlasangiz tadqiqot olib borishingiz mumkin. Ustoz, mana shu narsani aytmoqchi edim. Misol uchun qarang, rivojlangan jamiyatlarda ko'ramiz, mana sotsiologik tadqiqotlarda ko'p gapirasiz, ya'ni bitta anaqada misol uchun tadqiqotlar natijasida zo'ravonlik nimaligini maktab o'quvchilari va o'quvchilari tushunmayapti. Shuncha foiz tushunmadi. Bu katta masala bo'lib qoldi. Ya'ni bu tadqiqotlar natijasida zo'ravonlik nima degan savolga yaxshi javob berilmayapti. Ular tasavvur qilolmayapti. Ya'ni bu jamiyatdagi maktab o'quvchilari. Bu uchun tizim kerakli choralarni ko'rdi. Ya'ni buni ertaga oqibati, bular zo'ravonlik nimaligini tushunmaydigan bo'lsa, mana shunaqa oqibatlarga keladi dedi, xulosasini berdi tadqiqotchilar va bu jiddiy muammo deb qabul qildida hukumat bunga kerakli chora tadbirlarni ko'ryapti va ko'rishni boshlagan. Endi ustoz, bizada tamagir maktab direktorlari kuchayib ketdi. Zo'ravon hokimiyat vakillari kuchayib ketdi va tizimda nomutanosi ham bir birini tasdiqlab va bir birini davom ettirmaydigan qonunlar, qarorlar ko'payib ketdi. Va o'rtada bular oxiri qozonga tushyapti, qozonni tagida. Ya'ni ya'ni qatlam, oxirgi qatlam, ya'ni iletadan to o'sha pastga tushganda o'qituvchilar bo'lsin, jamiyatni o'rta va quyi qatlamiga o'zini jiddiy ta'sirini ko'rsatib kelyapti va ziddiyatlar ko'payib ketdi ustoz. Kalavani uchi ham yo'qolib ketdi. Mana shunaqa paytda ustoz, bu tizimda hozir aylanayapmiz, hech kimni aybdor qilyapmiz. Bugun bitta she'r eshitdim-da, Shohira Hamro o'qibdi. Bu dunyoda hammani gunohi bor, lekin hech kim gunohsiz degan gapni gapiribdi-da. Ya'ni hammani aybi bor, lekin bironta odam aybdor emas deb. Ya'ni shunaqa holat vaziyat yuzaga keldi. Bunda tizim nimadan ishni boshlash kerak? Biz hozir bitta o'sha jamiyatdagi butun muammolarni bitta aspekti bo'lsin. Bu aspektini o'zi ham bir global muammo, ya'ni ta'limdagi mana shu tamagirliklar, nohaqliklar, ziddiyatlar, konfliktlar bo'yicha gapiryapmiz. Hop, hozir bularni tizim, aytaylik, hamma narsani ta'lim nima deydi, qon tomirga o'xshab izga soladi. Ta'limda birinchi qiladigan ishi nima qilish kerak? Ustoz. Qarang, zo'ravonlik degan masalada man bir ikkita post yozgan edim, aytgan edim, hech qanaqa zo'ravonlik mumkin bo'lmasligi kerak. Keyin undan keyin haligi zo'ravonlikka umuman tolerantlik bo'lmasligi kerak. Undan keyin bitta yarimta bo'ladigan zo'ravonliklarni haligi qonun bilan ko'rish kerak. Shundagina zo'ravonlik yo'qolib boradi deb yozdim. Ba'zi bir o'qituvchilar aytyaptiki, o'sha o'quvchilarni o'zi jinoiy guruhlarga aylangan. Siz bu to'g'risida gapirishga haqqingiz yo'q, deyapti. Yo'q, qadrli o'qituvchilar, mana shuncha o'qituvchi bor hozir guruhimizda. Biz agar zo'ravonlik mumkin deb o'ylasak, hatto kichkina bolani bir shapaloq urish mumkin deb o'ylasak, demak biz har qanaqa zo'ravonlik mumkin, deyapmiz. Qachonki biz bolani bir shapaloq urish mumkin emas degan qarorni chiqarsak, bir shapaloq urgan o'qituvchi javobgarlikka tortilsa, nima javobgarlik bo'lishi kerak bo'lsa, o'sha javobgarlik bo'lsa, o'sha joydan boshlaymiz. O'qituvchi o'quvchiga, o'quvchi o'qituvchiga, direktor o'qituvchiga hokimiyat zo'ravonlik mumkin emas degan qaror tepadan chiqishi kerak. Har qanaqa zo'ravonlikni turiga jazo belgilanishi kerak. Faqat haligi jismoniy zo'ravonlikka emas, hatto emotsional zo'ravonlikka yoki bo'lmasam haqoratlashga ham haligi bo'lishi kerak. Agar o'qituvchi o'quvchini bemalol o'rtoqlari oldida haqoratlasa, bu zo'ravonlik hisoblanadi. Chunki u o'qituvchi bo'lgani uchun uni qo'lida autoriteti yoki boshqaruv kuchi bo'lganligidan foydalanib,
haligi o'quvchini izza qilyapti va o'quvchi o'sha paytda hozir hech narsani tushunmaydi, uni xatolari ko'p, uynoqi, u eshitgisi kelmaydi, lekin mana shu bir umr unda qoladigan narsa. U erta o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa o'zini o'quvchisini albatta uradi, albatta uni haqoratlaydi. O'sha uchun ham bugun ta'lim sistemasiga e'tibor berishimiz kerak bo'lgan tomonlar zo'ravonlikka nuqta qo'yish kerak. Zo'ravonlik mumkin emas degan qarorni chiqarish kerak. Mumkin emas. Bugun oilaviy zo'ravonlik ham, sistemadagi zo'ravonlik ham maktabdan boshlanyapti. Siz aytayotgan ta'magirlik. Ta'magirlik agar o'qituvchilar birlashib turib, agar maktab nimagadir pul yig'ayotgan bo'lsa, o'qituvchilar ichida komissiya tuzsin, 10ta, 10tami, 5tami o'qituvchi o'sha pullarni hammasini o'shalar yig'ishtirsin, agar yig'ishtirish kerak bo'ladigan bo'lsa, har bitta ishlatilgan joyi aniq bo'lsin, chunki direktorni boshida shoxi yo'q u pulni olib cho'ntakka solishga. Haqqi yo'q. Prosto direktor bo'lgani uchun odamlarni pulini olish bu jinoyat hisoblanadi. Agar shunaqa jinoyatni qilayotgan bo'lsa, o'qituvchilar jim turishi kerak emas deb o'ylayman. Biror jamiyatdagi inson jim turishi kerak emas. Qachonki oramizda ta'magirlar bo'lsa, qachonki mana shularga qarshi kurashsak, biz korrupsiyaga qarshi kurashayotgan bo'lamiz. Agar o'qituvchini o'sha direktor ishdan haydab yuborsa-chi? Yo, o'qituvchilar hammasi birlashishi kerak. Agar birlashish qiyin bo'lsa-chi? Birlashib bilgani birlashishi kerak. Bugun agar ta'lim sistemasida biz korrupsiya shunchalik korrupsiya deymiz, ta'magirlik deyapsiz, bu korrupsiya bu. Ta'magirlikda boshlangani, korrupsiya ham boshlangani hisoblanadi. Biz uni o'sha joyidan tuzatishimiz kerak. Man siz haligi direktorlar ta'magir bo'lgan, obunalar qilyapti. Yo'q, mayli, agar ular haqiqatdan ham olib pulni cho'ntagiga solayotgan bo'lsa, uni jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Agar cho'ntagiga solmayotgan bo'lsa-da, o'sha maktabga majbur bo'lgani uchun qilayotgan bo'lsa, buni o'rganish kerak. Lekin bu siz aytayotgan narsalarga bitta javob yo'q-da. Biz hamma narsani harakat qilaverishimiz kerak, o'sha darslarimizdan, maktablarimizdan harakat qilaverishimiz kerak va mana shu narsa borgan sari haligi yuqorilab ketaveradi. Mana bitta maktabda boshlandi, ikkinchisida boshlandi, uchinchisida boshlandi, o'sha ta'lim sistemasida haligi kuchayish boshlanishi mumkin. Direktorlar aslida juda muhim insonlar. O'sha maktabda qanaqa ta'lim berilishini, mana minglab o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, o'sha ta'lim sistemasiga o'zini ta'sirini o'tkazib biladigan haligi insonlar hisoblanadi. Har bitta Ustoz, yana o'qituvchi bitta narsaga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Bizni maktablarimizdagi man bitta narsani shu ta'lim tizimida mana 10 yildan beri qo'shilib qaynab yurgan bo'lsam, ustoz, man bitta narsaga e'tibor qaratdim. Bir fikr keldi. Balki bu noto'g'ridir, ustoz. Man aytdimki, jamiyatdagi, davlat boshqaruvidagi holatni bilmoqchi bo'lsanglar, ya'ni qaysi bir jamiyat, qaysi davlat farqi yo'q. Prosta maktabiga borib, o'qituvchilarni, maktab direktorlarini, o'quvchilarni bir-biriga bo'lgan munosabatini ko'rsa, o'sha davlat boshqaruvi, siyosiy boshqaruv va jamiyatga baho bersa bo'ladi degan fikrga kelyapman-da, ustoz. Endi bitta muammo turibdi. Bizada 30 yilga, 30 yil, 35 yildan beri maktab direktorligini qilib keladigan odamlar bor-da. Shu u odamlar tanibdiki, maktab direktori hali ham maktab direktorida. O'sha jamiyatda yashaydiganlarni bolalari, nevaralari hatto o'qiyapti, u baribir maktab direktorida. Mana shunaqa boshqaruv, ya'ni maktab siyosatidagi mana shunaqa boshqaruv da yaxshi yomon tomonlari nimalardan iborat bo'lishi mumkin, ustoz? Ya'ni bitta odamni eng kami 10 yil, 15 yilda 35 yilgacha boshqaradigan odamlar haqida menga ma'lumotlar qilib yuborib norozi bo'lishadi. Nevarasi, kelini bu nepotizm boshqa urchib ketgan o'sha maktabni o'zida. Ya'ni buni bu haqda nima deb fikr bildirasiz, o'z? Qarang, bitta voqea esimga tushib ketdi. Ikkinchi o'g'limni haligisida bitirish kechasiga chaqirilgan edik, borgan edik. O'shanda aytdiki, maktabni direktori hatto bittasi chiqib gapirdi. Man maktabga kelganimda ham, bitirganimda ham shu direktor edi. Hozir mani o'g'lim bitiryapti ham shu direktor dedi. Endi oradan mana shuncha yil o'tib ketibdi. Deylik 10 yildan ko'proq o'tibdi vaqt.
13 yıldır, 14 yıldır. Lekin o'sha maktab direktori bize de principal deyiladi. Her gün hammadan oldin kelib, sariq jaketchalar bo'ladi-yu ko'chani supuradiganlar, kiyadigan. O'shani kiyib maktabda avtobuslari bor, o'quvchilarni olib keladigan. O'shalarni kutib kutib oladi. O'quvchilar kelayotganda ularga high five qilib, haligi kutib olib ko'chada ota-onalar bo'lsa o'sha yerda gaplashib, ulardan o'sha yarim soat o'quvchilar kelishdan oldin chiqsa, o'sha ko'chada kutib olib yuradi. Birinchi hammani haligi qoyil qoldiradigan, faqat bitta maktabda emas, bu yerda hamma maktablarda shunday. Ko'chada chiqib o'quvchilarni bitta bitta kutib olib, endi har bittasiga haligi bermasa ham kelib kelyapti, o'sha joyda yuribdi odamlarga haligi o'quvchilarga yordam berib yoki unaqa bu bunaqami bittasi yig'layotgan bo'lsa kuldiribmi, ishqilib o'shalarni ichida yuribdi maktab direktori. Ota-onalar majlisi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, shunaqa bir oddiylik, shunaqa bir professionalizm ko'rib hayron qolasiz. O'sha narsani, shu narsani haligi ota-ona chiqib bitirish kechasida aytdi. O'sha paytda ham shu direktor shunaqa edi, hozir ham shunaqa dedi. Nima uchun o'sha direktor almashmadi? Chunki u o'quvchilarga ruhiyat beradigan, o'qituvchilarni hurmat qiladigan, har bittasi o'zini o'sha maktabga kelganda bir haligi yulduzday his qiladigan darajada ko'tarar edi o'qituvchilarini ham. Hamma hurmat qildi. Demak, shuncha payt bo'lgan. Lekin ba'zi bir maktablarda tez-tez o'zgaradi. Nima uchun? Talab juda katta. Talab juda katta. Juda kuchli, juda haligi o'sha insonlarni, maktabdagi o'quvchilarni, o'qituvchilarni o'ziga tortib biladigan yaxshi rahbar bo'lsa, davom etsin. Yaxshi rahbar bo'lmasa, uni ko'p olib o'tirishni foydasi yo'q. Bizga 1 yil kerakdir, yarim yil kerakdir uni sinash uchun. Ishini to'g'ri olib bormayaptimi, uni almashtirish kerak. Bu degani o'sha kadrlarga bo'lgan talab katta bo'lishi kerak. Kadrlarga bo'lgan talab juda katta bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bizda kadrlarga talab yo'q, bizga falonchani falonchasi kirib ishlaydi. Falonchani falonchasi bo'lsa, o'sha joyda ishida, o'sha pozitsiyasida, o'sha lavozimida turadi. Juda katta muammo. Endi siz aytishingiz mumkin, xo'p, buni yechimi qayerda? Yechimi biz qachonki har bitta narsaga e'tiborni berishni boshlasak, kadrlarga e'tibor to'g'ri, mana ta'lim sistemasiga yaxshi minister kelsa-da, har bitta narsaga e'tibor berib, to'g'ri yo'l yo'riq ko'rsatib, tepadan boshlasa, o'qituvchiga yaxshi ilm berish uchun sharoit yaratilib boshlasa, shundan keyin sekin-sekin talablar oshsa, o'qituvchilarning sifati ham juda muhim. Biz yaxshi o'qituvchilar yaratishimiz kerak. Yaxshi o'qituvchilar yaratishimiz kerak va ularga yaxshi oylik berishimiz kerak. Ularni o'sha o'zlarini muammolarini tushunishimiz kerak. O'qituvchi charchagan bo'lmasligi kerak. Agar u maktabga kelib ishlab kechqurun borib taksi haydayotgan bo'lsa-da zo'rg'a kelib uxlab uxlab dars berayotgan bo'lsa u yaxshi emas. U yetarli oylik olsin ki borib taksichilik qilmasin ishdan keyin. Yoki ayollar, juda ko'p ayollar maktabda dars beradi. Agar u uyga kelib rosa yugur yugur qiladigan bo'lsa, yana bir nimalar qiladigan bo'lsa, keyin ishga kelganda zo'rg'a, o'zi zo'rg'a o'tiradi dars o'tkancha. Bu holatda ta'lim sistemasini rivojlantirib bo'lmaydi. Talab katta bo'lishi kerak, shunga qarab moslashish kerak o'qituvchilar deb o'ylayman. O'qituvchilar ham, direktorlar ham, ta'lim sistemasi birga ishlash kerak. Avvalambor mana shu ta'lim sistemasidagilar bilan haligi doimiy bir ochiq muloqotlar olib borish kerakmi degan fikr o'tadi bir xil paytda. Bizda yozuvlar bo'lyapti chatda. Agar shularga ham e'tibor Shuni o'qib bermoqchi edim. Shuni o'qib bermoqchi edim, lekin shundan oldin bitta narsaga hozir bir savol ham beribdi. Bizaga ustoz aytdiki, ya'ni vazirliklarda hammasini ta'lim vazirliklarini bitta qilish masalasida. Endi qarangda ustoz, bizada ta'limdagi kadrlarda aytaylik kadrlarda joylashtirish, kadrlar siyosati masalasida ustoz bitta muammo bor. Biz vazirlikni ixtiyorida bo'lmagan narsalar bor. Ya'ni maktab direktorlari, tuman ta'limini mudirlari, hokimlar va qanaqadir o'sha mahalliy hokimiyat organ vakillarini qanaqadir fikriga tayanib ishga olinadida. Yoki deputatlarni qo'yib qo'ygan. Deputatlar ovoz berishi bilan, u deputatlarni hammasi ham ta'limni tushunmasa,
uni muhitini bilmasa, uni odamni shaxsiyatini bilmasa, bilimini o'lchashni bilmasa maktab direktorida. Ya'ni unga berdi. Endi keyin yo bu ham bo'lmadi dedi, keyin yana boshqacha bir mexanizmiga qo'ydi. Hozir direktorlar kengashini qilamizmi? Direktorlarni o'zi bitta direktorni saylaydi maktablarga kelib. Misol uchun tumanda bir 500 bir aytaylik 50 ta maktab bo'lsa, o'shani direktorlarini direktorlik kengashi qilib, hozir shunaqa yangicha yana mexanizm. Har 2 yilda, har 3 yilda bitta mexanizm almashadi. Ya'ni kadrlar siyosati barqaror emas va unda hokimiyat vakillarini aralashishi va tashqaridan odamlarni aralashishiga nima deysiz ustoz? Bu to'g'rimi? Mani fikrim bo'lsa, butunlay ta'limni iqtisodiyoti, misol uchun darsliklar qaysidir ta'lim respublika ta'lim markazi darsliklar bo'yicha shug'ullanadi. Iqtisodiyot bo'yicha moliya, undan keyin yana boshqasi mahalliy hokimiyat, vazir, direktor fondi. Bitta o'qituvchi oylik olishi uchun 50 ta anaqadan manbadan pul olish kerak va 50 tadan ko'p tarafi bor ular. Fikrim, ustoz, mana. Bularni hammasini yig'ishtirib olib, iqtisodini, darsligini, kadrlarini, hammasini aslida vazirni qo'liga topshirish kerak emasmi? O'sha vazirlikka berilishi kerak emasmi? Agar berilsa nima bo'ladi-yu, yoki hozirgi tizimda holati qanaqa, ustoz? Fikringizni bilmoqchi edim chunki. Qarang, qabul. Hozir biz qanchalik mana shu vazirlar yoki bo'lmasam boshqaruvlar to'g'risida gapirsak ham bitta narsani esda tutishimiz kerak. Qachonki davlat o'sha davlatni rivojlanishini xohlasa, ta'limga e'tiborni kuchaytiradi. Qaysiki davlatda ta'limga, tadqiqotlarga, o'qituvchilarni oyligiga, ularni sharoitlariga, ularni darslarni sifatiga o'sha o'qituvchi tayyorlab beradigan o'sha oliy o'quv yurtlarini yoki oliy o'quv yurtlarini o'zini sifatiga e'tibor kuchaysa, o'sha sistemada, o'sha davlatda rivojlanish bo'ladi. Deylik, bitta avlod almashinishi mumkin o'rtada, lekin o'sha davlat, mana Xitoyda kuzatyapmiz yoki bo'lmasa Malayziyada, Hindistonda mana tibbiyot sohasi rivojlanib ketdi. Eng qoloq bo'lgan davlatlar shunaqa tez rivojlanyapti. Nima uchun? Ta'limga bo'lgan e'tibor uchun. Bugungi kunda O'zbekistondagi ta'lim sistemasini qiynalayotganligiga sabab birinchisi korrupsiya bo'lsa, ikkinchisi davlat haligi o'sha yetarlicha haligi pullarni yetarlicha joylarga sarflamayotgani deb o'ylayman. Hozir siz aytyapsizki, bunday qilsa yaxshimi, buni biz bilmaymiz qaysi sistema qaysi sistemaga yaxshiroq ishlaydi. Agar misol uchun ba'zi bir Kanadada boshqacha sistema o'sha haligi o'sha jamiyat uchun yaxshi bitta tizim yaratgan bo'lishi mumkin. Bu sistemadan umuman boshqacha bir sistema, deylik, Qo'shma Shtatlarda yoki Germaniyada yoki boshqa joyda zo'r natijalarga erishgan bo'lishi mumkin. Bu nima degani? Biz o'zimizdan kelib chiqib, eng sifatli, eng effektivni haligi boshqaruvni yo'lga qo'yishimiz kerak. Qachonki ta'lim sistemasida jon kuydirib ishlaydiganlar paydo bo'lsa, hamma narsadan oldin, o'zini manfaatlaridan oldin ta'lim sistemasini qo'yib biladigan insonlar kelsa, ular qaysi sistema yaxshiroq ishlayotganligini ko'rib, shunga qarab harakat qiladi. O'zimizni sistemamizni yoki tuzilmamizni yaratishimiz mumkin bo'ladi. Agar hozir biz aytsakki, biz naqadan Turkiya'dan yoki bo'lmasam Germaniya'daki tizimni ko'chirma olamiz desek misol uchun-da. Ulama shunaqa qilar ekan, biz ham shunaqa qilamiz. Lekin biz ula qiladigan sistemani olamiz-da, lekin ularda ishlamaymiz. Aynan bitta yarimta kichik prinsipillarini bu qiyin ekan deymiz-da qoldirib ketamiz. Aynan o'sha prinsipilla samaradorligini oshiradigan prinsipil bo'lishi mumkin. Yo'q, ustoz, mana aytayapman. Ta'limni ichidagi mana maktabgacha maktab ta'limini aytaylik, maktabgacha va maktab ta'limi vazirligini aytaylik. Buni ichki siyosati, bu va tashqi siyosati. Buni hammasi o'zini qo'lida bo'lishi kerakmi vazirlikda yoki bir qismini moliyaga, iqtisodiyot vazirligiga, bir qismini hokimiyatga, yana bir qismini boshqaga, yana bir qismini boshqaga bergani yaxshimi? Berib boshqariladigan sohami bu? Bu ta'lim sistemasini mayli endi ta'lim sistemasiga ajratilgan pulni bizda haligi boshqa yo'llar bilan kelib tushishi mumkin, davlat budjetidan kelib chiqishi mumkin, lekin ular ta'lim sistemasiga qanaqa ta'sir o'tkazishi mumkin? Kitoblarni yangi nashriyotlariga davlat pul ajratsa agar,
u davlatdan ajratilgan pulni qaysi kanallar bilan kelib tushishi, qayerga tushishi, kimga tushishi, qanaqa yetib borishi hammasi proyektlar orqali belgilab qonun qoidalik qilingan bo'lsa, boshqa sistemalarga bizda nima ishimiz bor? Yoki siz nimani aytyapsiz? Nima uchun ta'lim sistemasini boshqarishga boshqa vazirliklarni o'rni bo'lishi kerak? Ta'lim sistemasi o'ziga mustaqil bo'lishi kerak. Ana shuni so'ramoqchiman ustoz. Ta'lim Ya'ni sistemasi. ularni kadr qo'yish uchun vazir misol uchun mana buni boshqarma boshlig'i qilaman deyishga imkoniyati yo'q. Sababi viloyat hokimi aytgan odam u bilan kelishish kerak. Viloyat hokimi tavsiyanoma yozsa undan keyin u boshqarma boshlig'i bo'lishi mumkin. Vazir kelib, yo'q, mana bu sohani, bu viloyatni mana bu boshqarma boshlig'i torta oladi deyishga imkoniyat qoldirmagan. Ya'ni byurokratiya ipni hammani qo'liga berib qo'ygan vazir erkin harakat qilolmaydi. Bu moliya sohasi bo'lsin, kadr siyosati bo'lsin, darsliklar bo'lsin. Yoki bo'lmasa o'qituvchilarni attestatsiyadan o'tkazish bo'lsin. U ham umuman boshqa sohada. Ya'ni vazir hozir mani tushunishimcha faqat oylik tarqataydigan kassirga o'xshab qolgan vazir va vazirlik. U Qarang, hech qanaqa Qobil, ya'ni maktab. hokimiyatni, hukumatni ta'siri o'qituvchilarga va ta'lim tizimiga yuqori katta deyanman. Aslida bu qanday bo'lishi kerak? Qarang, Qobil, maktabda direktorlari aslida o'sha maktabda eng ilg'or o'qituvchilaridan saylanadi. Man bilgan holatlarda. Mana man universitetda ders bersam, universitetda o'qituvchilarni ichidan eng yaxshilari o'sha departamentni boshlig'i qilib tayinlanadi. Bu departamenti boshliqlari o'zini tajribasiga ega bo'lgandan keyin fakultetdagi boshqaruvlar topshiriladi. Ular dars ham beraveradi, ular haligi faoliyatini olib ham boraveradi. Qaysidir haligi departamentda yoki bizda kafedra deyiladi. Kafedrani dekani o'zini vazifasini yaxshi ado etolmasa, u o'z-o'zidan haligi ovoz bermaydi o'qituvchilar unga va natijada u tushib qolaveradi. Bu oddiy ko'tarilish va tushish oddiy bir holat. Maktablarda ham yoki bo'lmasam universitetlarda ham bu nimani belgilaydi? Qanchalik odamlar nima uchun yaxshi ishlayotgan bo'lsa, o'zini sohasida ko'tarib borilaveradi degan imkoniyat yaratadi va natijada nima bo'ladi? O'qituvchilar boshqaruvda faol bo'ladi, o'zini ko'rsatishga harakat qiladi, o'zini o'sha talabchanligi bilan yoki boshqa sifatlari bilan haligi o'zini ko'rsatadi va maktab direktori yoki direktor yordamchisi bo'ladi. Undan keyin maktab direktori bo'ladi. Maktab direktorlaridan o'sha rayonni ma'rif sistemasida haligi odamlar tanlanishi mumkin. Bu nima degani? Qaysidir maktabda zo'r direktor boshqaruvda ham zo'r talabchanligi ham yaratuvchanligi ham boshqa sistemalarda ham ishlagan tajribasiga qarab. Qachonki biz o'zimizni ichimizdan tanlasak odamlarni boshqalar keltirib qo'ymasa o'sha sistemani tushunadi. Birinchidan. Ikkinchidan siz aytayotgan kadrlar masalasi bu katta masala. Hozir biz bu to'g'risida gaplashishimiz kerakmasdi, biz boshqa mavzuga o'tib ketdik. Bu kadrlar masalasini qachonki biz bir joydan olib kelib shundoq to'pga tashlab bu direktor bo'ladi, bu boshqa bo'ladi deydigan bo'lsak, bu sistemada o'sish bo'lmaydi. Sistemani har doim talabchan, kuchli haligi o'sha o'qituvchilar tanlagan inson direktor bo'lishi kerak. Direktorla tanlagan inson ma'ruf mudiri bo'lishi kerak rayonda yoki shunga o'xshagan Hokim emas. Ha, hokim emas. Ana shuni men bilmoqchi edim, ustoz. hokimni ishi emas bu. Hokim burnini tortishi kerak bu narsada. To'g'ri, ba'zi bir hokimlar bor, mana bizani o'zimizda G'ijduvonni hokimi bor. O'sha maktablarga gilamla sotib olishga harakat qilib, o'qituvchilarni haligi bolalar bilan o'tirib kitob o'qishga harakat shunga o'xshagan bir haligi takliflarni kiritib ta'lim sistemasiga aralashib yuribdi bizani hokimimiz misol uchun. Bu yaxshi Sherzod aka. narsa, Sherzod Ashurov. Bu yaxshi narsa. Chunki ularni qo'lida bor resurslar maktab direktorlarini qo'lida yo'q. Bu yomon narsa emas, yaxshi narsa. Lekin Sherzod Ashurov misol uchun kelib maktab direktorini almashtirib yuborishlari to'g'ri bo'lmaydi. Maktablarni qo'llab-quvvatlash mumkin, talabchanlik bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, bu yaxshi narsa. O'sha uchun ham aytmoqchi bo'layotganim, har bitta sistema o'zini ichida rivojlanishi kerak. Uni tepadan kadrlarni boshqa kishi boshqaradigan bo'lsa, haligi bo'lmaydi. Endi Qobil, biz masaladan ancha chetlashib ketdik. Ya'ni biz aytayotgan edikki, ta'lim sistemasida direktorni olamizmi, o'qituvchini olamizmi, boshqasini olamizmi? Biz mana shu sotsiologik tasavvur nuqtai nazaridan analiz qilishimiz kerak.
unga jamiyat qanaqa ta'sir ko'rsatyapti, unga korrupsiya qanaqa ta'sir ko'rsatyapti, unga struktura qanaqa ta'sir ko'rsatyapti, uni o'zini individual xato kamchiliklari qanaqa ta'sir ko'rsatyapti. Mana shularni hammasiga javob berganimizdagina bularni hayotida nimalar bo'layotganini, direktorni holatini, nima uchun direktorlar shunaqa yoki bo'lmasam o'qituvchilar mana shunaqa degan savolga javob berishimiz mumkin. Shularni kamaytirish uchun, mana shu ta'sirlarni kamaytirish uchun, agar bu strukturani ta'siri bo'lsa, demak biz strukturaga qarashimiz kerak. Agar bu maktabda bo'lgan bir nosog'lom holat bo'ladigan bo'lsa, unga e'tibor berishimizga imkoniyat yaratadi. Biz biror bir muammoga qarashdan oldin mana shu nima ta'sirda shakllanayotganini hisobga olishimiz kerak degan fikrda man bugun yetkazib bermoqchi edim. Agar shunga agar biror ozgina yordami tekkan bo'lsa suhbatimizda juda yam xursand bo'laman. Agar savollar Ustoz, bo'lsa beraman. savollarda manda ko'rinmayapti ustoz, hozir Zoom'da man bu yoqda anaqa chatni qanaqadir Mana ocha manda bor hozir. Aytyaptilarki, fikriz to'g'ri ustoz, oldingi darsliklarni qaytadan ko'rib, hozirgi tadqiqotlarni singdirish kerak. Darsliklarni qaytadan shakllantirganimiz, mani fikrimcha, noto'g'ri bu deyaptilar. Bu juda yam to'g'ri gap, sababi biz agar oldingi 10 yil oldingi haligi materialni qaytib o'rgatadigan bo'lsak, o'rgataveradigan bo'lsak, bugungi zamondan orqada qolgan, bugungi zamonchalik fikrlamaydigan yoshlarni yetishtirib berayotgan bo'lamiz. Bugungi pedagogikani erishgan yutuqlari doimiy ravishda muhokama qilinishi kerak maktabda. Bizda mana misol uchun har doim shu pedagogik o'sha bir workshoplar bo'ladi universitetda, maktablarda. Demak, o'qituvchilar bir-biridan o'rganadi, o'qituvchilar savol javob qiladi. Demak, biz hozirgi tadqiqotlar bilan barobar yurishimiz kerak. Juda ham to'g'ri. Keyingisini aytyaptilarki, demak, ma'ruza va suhbat uchun tashakkur. Savolim, maktabgacha va xalq ta'limi vazirliklarini birlashtirish borasida fikr va qarashlaringizni eshitmoqchi edim. Maktabgacha va xalq ta'limi vazirliklarini. Bularni agar man o'zim ishlayotgan sistema shuni to'g'rilab olaysan, boshqa narsa demoqchi edi. Qarang, ta'lim tizimini hammasini birlashtirsak demoqchida, ya'ni oliy ta'limni, maktabgacha va maktab ta'limini. Vaholanki, hozir bular bergan savolida maktabgacha ta'lim bilan maktab ta'limi bitta vazirlikka qaraydi. Bu manimcha aytmoqchiki, ya'ni savol beruvchimiz oliy ta'limni ham hammasini bitta ta'lim vazirligi qilsak demoqchi manimcha. Ha. Yo, bu to'g'ri kelmaydi chunki haligi inglizlarda bitta gap bor, oliy ta'lim boshqa hayvon, o'rta ta'lim boshqa hayvon deydi degan bir gapi bor, different animals deb aytadi. Sababi nima uchun? Oliy ta'limni maqsadlari oliy ta'limni haligi haligi nima deydi hali diqqati boshqa narsada. To'g'ri, bizda ta'lim sistemasi o'zaro bir-biriga o'sha yaratgan programmalari bir-biriga loyiq bo'lishi kerak, lekin oliy ta'lim nimani talab qilayotganini o'rganib turib, o'rta ta'lim o'zini kurikulumlarni yoki programmalarini yaratishi mumkin. Lekin biz bularni ikkalasini bitta nazarda ko'rolmaymiz. Mayli, ta'lim bitta ministerlik bo'lishi mumkin, keyin uni ichida oliy ta'lim va o'rta ta'lim va maktabgacha ta'lim boshqa sistema bo'lishi kerak. Ya'ni bitta boshliq hammasiga javob berish kerak emas. Maktabgacha ta'limni o'zini insonlari bor. Ularga nima birinchi o'rinda turadi? O'sha bolalarni ota-onasini birinchidan bu maktabgacha ta'lim ota-onalarni qo'llab-quvvatlash. Ikkinchisi bu o'sha maktabga tayyorlash. Misol uchun o'zini prinsiplarini oladigan bo'lsak. Buni hech qanaqa o'rta ta'limdagi maqsadlarga aloqasi yo'q. O'rta ta'limni o'zini biz nechta haligi yo'nalishga bo'lyapmiz. Ya'ni bugungi kunda haligi maxsus sinflar bor yoki maxsus maktablar bor, ma'lum bir o'sha yo'nalishlarga harakat qilinayotgan maktablar bor. Bularni o'zi ichidan bo'linib ketyapti. Bunga sabab bor. O'sha uchun ham man hammasini bitta ministerlikka qarash qaramasligi u darajada farqi yo'q. Lekin agar bitta ministerlikka qaragan taqdirida ham alohida alohida uchta bo'lakka bo'linishi kerak deb o'ylayman. Har bittasiga javobgar bo'lgan shaxslar bo'lishi kerak. Oliy ta'limni o'ziniki bo'lishi kerak, o'rta ta'limni o'ziniki bo'lishi kerak, maktabgacha ta'limni o'zini javobgarlari bo'lishi kerak deb o'ylayman. Keyingi savol.
Ming afsuslar bilan aytaman, eng katta muammomiz ta'limdagi sun'iy to'siqlar, ta'magirlik. Hozirgi jamiyatda amaldorlarga jon kuydirayotgan, haqiqatni gapirgan, bo'layotgan ishlarni oqibatda kelajagimizga juda katta ta'sir bo'lishini aytayotgan insonlarni fikrini eshitish va xulosa qilish emas, aksincha indamay kelib ishlab ketadigan va kelajakni o'ylamaydigan insonlar bo'lib qolgan. Shuning uchun bizni ta'lim sifatimizni rivojlantirishga hali ancha vaqt kerak, afsus. Endi qarang, man davlat ishida ishlayman va o'sha universitetda bizda maksimalni 3ta kurs o'qitish mumkin, minimalni 2ta kurs o'qitish mumkin o'qituvchilar. Mani darsimni beradi, darsimni misol uchun bergandan keyin, agar man nima deydi, nazariya o'tayotgan bo'lsam, teoriya o'tayotgan bo'lsam, darsimni jadvalini outline deydi, man uni o'sha departamentimga kafedraga kiritishim kerak bo'ldi. Ularni mani darsim bilan umuman ishi yo'q. Man darsini sifatli yetkazib berish mani bo'ynimda. Ular qayoqdan biladi man sifatli yetkazib bilganimni? Darslarimni oxirida shu 4 oydan keyin, har bitta sessiyadan keyin o'quvchilarim mani evaluatsiya qiladi. Ya'ni ular mani darslarim qanaqa bo'lganligini, darsdan tashqarida ularni savollariga javob berishga vaqt ajratganmanmi yo'qmi, darslarim tushunarli bo'ldimi, o'qiydigan ma'lumotlar, mana darsda o'qiydigan misol uchun har bitta darsda bitta yoki ikkita ilmiy artikl o'qish kerak bo'lsa, shular juda yam og'irmasmidi, yengilmasmidi, o'sha kitoblar yoki o'sha yozuvlar topib berildimi ularga? Bular hammasiga o'zini javobini beradi har bitta o'quvchi. O'shanga qarab mani o'sha kafedra agar yaxshi natijaga erishgan bo'lsam, o'quvchilarim yaxshi tushungan bo'lsa, ular o'sha darslarimni har doim o'sha sinfdan tashqari tushunmagan joylarda ularga vaqt ajratib tushuntirib bergan bo'lsam, maktabda o'sha darsda qo'llanilgan o'quv slaydlari bormi, boshqalar bormi, internet orqali ular olib ko'rishiga uchun kerakli joyga qo'yilgan bo'lsa, imtihonlarni to'g'ri olgan bo'lsam, mana shunga qarab o'quvchilarimni gapidan kelib chiqib, kafedra mani o'qitishimni sifatini belgilaydi. Xohlaymizmi, yo'qmi, bizda qanaqa dars berayotganimizni o'quvchilar aytadi va shunga qarab darsimizni davom ettirishimiz mumkin, darsimizni davom ettira olmasligimiz mumkin. Buni uchun hali aytganimdek o'quvchilarni fikrlaydigan qilib haligi tarbiyalashimiz kerak bo'ladi. Siz aytayotgan o'quvchi kelib indamay darsini o'tib ketgani yomon narsa emas, lekin uni mas'uliyatni shunaqa bo'yniga qo'yish kerakki, har bitta darsini sifatli o'tish kerak, har bitta o'quvchini talablarini yoki o'zini standarti bo'yicha talab darajasida darslarni olib borish kerak. U kelsin, darsini o'tsin, ketsin. Bizga uni maktabda o'tirib 8 soat o'tirgani ortiqcha kerak emas. Kelib darsini o'tsin, agar maktabda biror bir qilinadigan, mana bizda administrativ vazifalarimiz bor, shunaqa vazifalarimiz bo'lsa, majlislar bo'lsa, boshqasi bo'lsa, endi unga qatnashishimiz kerak bo'ladi. Boshqa paytda menga hech kimning ishi yo'q. Agar haftada 2 kun dars beradigan bo'lsam, men qolgan kunlarda maktab o'sha universitetga borishim shart emas. O'sha uchun Katta rahmat ustoz. Sulton Orzumurod Sulton Orzumurodov Sultonmurod yozyapti ustoz. Sizga katta rahmat ustoz. Biz oddiy maktabdagi o'qituvchilar qanday qilib tizimga to'g'ri ta'sir qilishimiz mumkin deb savol beryapti. Demak, mani fikrim haqiqatda o'qituvchilar tizimga ta'sir qilishi mumkin. Qanaqa? Chunki har bitta biz sotsiologiyadan bilamizki, har bitta o'zgarish pastdan boshlanadi. To'g'ri, qonunlarni ta'sir qiladigan joylari bor. Strukturaviy katta masalalarni aytmayapmiz. Sifatga keladigan bo'lsa, agar o'qituvchilar o'sha maktabda har bitta darsni sifat darajasida o'tishni haligi direktorni oldiga misol uchun qo'ysalarki, biz har bitta o'qituvchi mana shu o'tayotgan darsimizni sifatli yetkazib berishni xohlaymiz. Maktabda haligi tizimni shakllantirishda o'qituvchilarni o'zini roli bo'lishi kerak. Biz mana shu haligi aktiv, faol haligi individual yoki faol bir shaxs sifatida qo'shilishni xohlaymiz deb oldindan talablar kiritish kerak. Hech qaysi direktor manimcha, yana bilmadim, ayta olmasa kerakki, yo'q, bu yaxshi narsa emas. Agar o'qituvchilar birgalashib aytsaki, yo, biz maktabda ta'lim sistemasini sifatli bo'lishini xohlaymiz,
tomonlama o'sha talabga javob beradigan maktabni yetishtirishda har bittamiz o'zimizni imkoniyatimiz yetgan ishni qilishni xohlaymiz desa, bilmadim endi qanaqa qilib direktorlar, yo'q mumkin emas, sizlarga qarorni man chiqaraman, sizlar просто mani aytganimni qilasizlar deyishi mumkin. Har bitta qaror chiqarishda o'qituvchilar qatnashishi kerak. Agar misol uchun direktor bu yil misol uchun o'quvchilardan pul yig'amiz desa, guruh tuzilsin, o'qituvchilar o'rtasida o'sha munozara qilinsin. Nima qilsak eng to'g'ri yo'l bo'ladi? O'sha ota-onalarni qiynab qo'ymaymizmi? Yoki buni bir boshqa yo'llari bormi? O'qituvchilar birga o'tirib muhokama qilib, deylik 10'ta bo'ladimi, nechta bo'ladimi, muhokama qilib bir qarorga kelinsa va mana shu bir nima komitet tuzilsa, birgalashib ishlar qilinsa, hammani ishtirokida qilinsa, tamagarchilik kamayishi mumkin. Endi Qobil bundoq olganda juda ko'p narsa haligi maktabga borib o'sha ishni qilish deganda boshqacharoq bo'lishi mumkin. Juda yam haligi qaynoq insonlar bo'lish kerakda bu ishlarni qilish uchun. Qaynoq insonlar bo'lish kerak, qulog'im tinch bo'lsa bo'ldi deydigan odamlar bo'lsa juda yam qiyin. Lekin har bittasi o'zini darsini juda yam yaxshi o'tib, o'sha sifatga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Har bitta o'qituvchi. Ustoz, suhbatimizga yakun yasashdan oldin bitta xulosa qilsak, o'z vaqtimiz 1,5 soat bo'lyapti. Qarang ustoz, rivojlangan jamiyatlarda boya aytdim, ya'ni zo'ravonlik bo'yicha o'sha tadqiqotlar o'tkazilgani va bu jiddiy masala deb hukumat qabul qilib va shunga qarab chora tadbirlar ko'rganligi haqida. Ya'ni bizda O'zbekistondagi ta'lim tizimini isloh qilish uchun shunday deb xulosa etsak bo'ladimi? Ya'ni qaysi bir uni aspektida, ya'ni ta'limda ichidagi qanaqa muammo bo'lsa va u muammoni qaysidir bir aspektida nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, bular hammasi tadqiqotlarga, sotsiologik tadqiqotlarga asoslanib, shunga qarab qarorlar va chora tadbirlar ko'rilishi kerak va o'sha tadqiqotlar bilan siyosat hamohang borishi kerak. Bu darsliklar siyosatida bo'lsin, kadrlar siyosatida bo'lsin yoki ichki muhitida bo'lsin, bular hammasini tadqiqotlarga asoslanib va siyosat olib borilishi kerak deb xulosa qilsak bo'ladimi ustoz? Man bir narsani aytgan bo'lardim, Qobil. Bugungi kunda mana shu effektivni, samarali darslar olib borish bo'yicha yoki bo'lmasam sinf xonalarida qanaqa qilib bir yaxshi muhit yaratish, ya'ni o'quvchilarni bir-biriga nisbatan hurmati, o'qituvchi bilan yoki o'sha hozir aytganimdek o'quvchiga markazlashgan o'qitish yoki shunga o'xshagan narsalar, bular yangi tadqiqotlar. Endi mana shu tadqiqotlarni O'zbekistonda tarjimalari yetmaydi ham. Hozir man ko'pincha o'sha pedagogika bo'yicha haligilarni qarasam, oldingi o'sha pedagogika bo'yicha berilgan ta'limotlar qayta qayta ko'chirilyapti. Ozgina o'zgarishlar. Bugungi dunyodagi olib borilayotgan psixologiya bo'yicha, ayniqsa mana sotsial psixologiya maktablarda eng ko'p o'qituvchilar o'rtasida eng ko'p o'rganilishi kerak bo'lgan narsa hisoblanadi, chunki o'shandagina ular o'quvchini psixologiyasini haligi tushunadi. Mana shularga e'tibor uncha yaxshi emasdi. O'sha uchun ham biz ozgina oqsayapmiz deb o'ylayapman. Sizni gapingizda jon bor, har bitta maktabni o'zini qiladigan ishlari bor, har bitta tashkilotni o'zini ustida ishlashi kerak yoki ta'lim sistemasi demak o'zini tuzilmasi ustida ishlash kerak. Hozir kimdir yozdiki, aytyaptilarki, Koreyada ta'lim sistemasi bitta. Farqi yo'q uni. Bitta haligi ministerlik bo'lsa ham ta'lim sistemasini oliy ta'lim, o'rta ta'lim, maktabgacha ta'lim alohida alohida bo'lishi kerak. Chunki bular bir-biri bilan haligi qilolmaydigan narsalar. Bular boshqa boshqa narsalar. O'sha uchun ham ta'lim sistemasiga bugun e'tiborni qaratish uchun o'qituvchini holatiga, maktablardagi holatga e'tiborni birinchi o'rinda qaratishimiz kerak. Har bitta siz aytayotgan har bitta lavozim egasi, har bitta tashkilot o'zini ustida ishlashi kerakda. Bu yerda bitta qolip hammasi, bitta qolipga hammasi sig'maydi, Qobil. Bular murakkab masala. Shunday ham bugun mana shu maktablardan boshlab juda katta narsani o'zgartirish mumkin deb hisoblayman. Juda katta narsani o'zgartirish mumkin. O'qituvchilarni qo'lida, maktab direktorlarini qo'lida, ta'lim sistemasiga talablar bilan chiqish kerak deb o'ylayman.
o'sha uchun ham asosiy e'tiborni mana shu maktablarga qarataverishimiz kerak deb o'ylayman. Ustoz, suhbatingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizni ham charchatdim ustoz har xil savollar bilan. Mayli, rahmat sizlarga ham. Katta rahmat ustoz. Xo'p.